Kiraman, boqib, maza qilib boqib yuraman degan akalarimizga, akalar, Arasan qo'zi sog'liqlarni zo'rlaridan kelgan. Alloh, jonivorlar, qarang, akalar. O'tgan safar ham qo'ylarni chiqarib, yetmay qolib, qalama oshib ketgan Zafarjon akamiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Umidjon hozir qo'ylarga zo'ridan keldi. O'tgan safargi, to'g'risi, yetmay qoldi-da. Bir soatga borib bo'lmay tugadi qo'ylar. Menga Qo'yni yaxshi narsa qarab, sizni obunachilar qo'yni ahli, hammasini ahli yetadi. Ha, xudo xohlasa. Qo'yni qanaqaligini juda yaxshi bilishadi. Zo'rlarni olib kelaveramiz endi. Layk bosib, kommentar yaxshi fikrlar yozib tursa bo'ldi. Kim biladi? Mana jonivorlar, gap yo'q. Qo'ylar ham zo'r, aka, bugunga necha marta chiqaramiz? Bugunga to'rt marta chiqadi. Bitta ona bola yaxshi tozasi chiqadi. Bitta yana yakka zo'r so'g'li chiqadi. Keyin ikkita ko'k bor. Ko'kidan ham bor. Qo'chqor so'g'li. Ha, qo'chqor so'g'li. Gap yo'q, aka. Qo'ylarni haqiqiy zo'rlarini, yaxshisini terib kelibdilar. Aka, qo'ylar gap yo'q lekin, haqiqiy zo'r qo'ylar kelibdi. Ko'rib ishqiboz bo'ldim, akalar, от души sizlarga ilinamiz. Bilasizlar, простой qo'y chiqaramiz. Yaxshi narsani chiqaramiz sizlarga, от души obunachilarga eng sara, eng toza narsalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lib ko'rasizlar, akalar, buni yengilidan ham, yaxshisidan, tozasidan, mana shunaqangi noyoblaridan, akalar, sizlarga ko'rsatib beraveramiz. Bu qo'zilar, akalar, katta bo'lganda narxlari oshib ketadi. Hozir olib, maza qilib boqinglar, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beraman deb va'da berdingiz a? Xudo xohlasa, o'tgan safar ham yengil chiqqan, xudo xohlasa bu safar ham yana zo'rlarni yengil chiqaveradi. Gap yo'q, aka. Videoni oxirigacha ko'rib turib, xudo xohlasa layk bosib tursa bo'ldi, gumbillatib. Mashaalloh. Jonivorlar qaranglar, bemalol maza qilib, sutga to'yib katta bo'lgan sog'liqlar. Hammasi sog'liqmi, aka, buni? Buni hozir bir dona qo'chqor. Bir dona qo'chqor. Akalar, mana bu so'liqlarni quloqlariga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Akalar, toza narsa, haqiqiy zo'rlaridan yig'ilgan. Mashaalloh, jonivorlar ideal. Aka, gap yo'q, lekin qo'yni yaxshisini teribsiz. Zo'rlar, qarang. Молодец. Mana. Quloqlari dahshat. Quloqni qaranglar. Ideal, ideal. Haqiqiy zo'rlardan. Hammaga nasib qilsin. Hammani xonadonda mana shunaqa so'liqlardan 50 talab, 100 talab boqishlik nasib qilsin inshaalloh. Hammamizga mana shunaqa qo'ylardan bo'lsa, akalar, maza qilib bolasini ko'paytirib, voh. Gap yo'q, aka. Zo'rlardan, garboloslardan dahshat. Quloqlari ham shalpon qulog'idan. Qo'chqorni ham bitta ko'rsatib qo'ying, Umidjon. Ha, bir dona qo'chqori bor Bir dona dedingiz, a? qo'chqori bor dedim mana. Qo'chqor o'zi Tulogi keldi. jonivorni qaranglar, tulayapti ekan. Oldida to'shlaring buni. Gap yo'q. Hammasi zotlik, yaxshi narsalar. Elliktalar. Bu tomonga chidang. Narxlari ham xudo xohlasa yo'lda bo'ladi dedingiz-ku. Qani? Xudo xohlasa narxi yengil bo'ladi, Umidjon. Gap yo'q. Qo'ylar ham zo'r, akalar, havas qilib tomosha qiladigan, maza qilib boqadigan, asabni tinchlantiradigan qo'ylarni zo'ridan beribdilar. Lekin mana shuni shoshilinglar, mana shuni o'zini olishsa ham beraverasizlar. O'zini olsa ham beraveramiz, narx o'zgaradi ammo. Narx o'zgarib qoladi. Ha. Bizga оптом kelgan, оптом olsa, olgan odam maza qilib baraka topadi qo'yga. 12 ta dedingizmi? 12 dona. Bir dona qo'chqor, 11 ta sog'liq. Ha. Bir pachka bitta obunachimizni qo'ylari ochdi. Aka, narxini Qiziq. bir joyga. Keyin narxi taqalgan. qo'yyapmiz, 3,5 million, 4 million qo'yib qo'yilyapti bunaqalari. Sizni obunachilarimizni 2 800 000 so'mga доставка qilib beraman. 2 million 800 dan. Toshkentgacha. Доставка si ichida. Ha, доставка si Toshkentgacha, undan uyog'i uyog'i. Gap yo'q. Akalar, mana. O'zlarining kanallari ham bor. Nima kanalingiz nomi? Sardor Uz. Sardor Uz. Gap yo'q. Shu kanalga o'tib ko'rsalaring ham bo'laveradi. Xudo xohlasa yaxshi narsalar chiqarishyapti. Zo'r qo'ylar, zo'r. Yangi bu bloger juda o'tib kanallariga obuna bo'lib. Umidjon, sizni kanalingizdan telefon qilyapman desa, yana 50 000 so'mdan ayrimni qilib beraman, gap yo'q. Qanchadan bo'ladi shunda? 2 750 000 so'mdan gap o'tib beraman. Go'zal narxi ham, akalar. Shoshilinglar, bunaqa qo'y hadeb ham hamma ham sotavermaydi. Bunaqa qilib terib olish Ammo ham oson o'tgan emas. safarga o'xshab ulgurgan ulgurib qoladi, ulgurmagan kech qoladi, to'g'risi. Gap yo'q, aka. Shoshilinglar, tavsiya qilaman, akalar. Misol, mana shu qo'ylarni boqsalaring kuzgacha ancha katta bo'lib qoladi. Yetiltirib bolaga qo'shsalaring, akalar, ideal. Zo'r beradi bolani ham, xudo xohlasa. Maza qilib boqinglar, foyda qilganda, xursand bo'lganda Zafarbekni otangga rahmat deb duo qilib telefon qilib qo'yasizlar, baraka topganda. Gap yo'q. Bundan keyingi partiyasiga 2,5 milliondan pastda chiqadi, boshlar aligisizlar. Ammo tozalar, yaxshilar bular. Gap yo'q. Laykni bosib ko'rib turaverasizlar, ha? Xudo xohlasa layk bosib gumbillatib tursa bo'ldi. Qo'ylar ham zo'r. Bu akalar o'zi ham. Zafar akamiz ham yaxshi qo'ylarni tushunib, yaxshilarini terib sotishadi. Bemalol tavsiya qilaman. Maza qilib, tomosha qilib akalar olinglar, qo'ylar zo'r. Toza qo'ylar. Yeb ichishlari zo'r, 1 hafta 10 kun kafolatlari bor. U yeb ichishda, sog'ligida umuman muammo yo'q akalar. Nima deydi? Yaxshi qo'y bo'lmasa, birinchi o'rinda o'zimiz chiqarmaymiz. Mabodo kasali chiqib qolsa, men o'zimga aloqaga chiqaverasizlar. Men o'zim almashtirib, uylariga olib kelib almashtirib ham beraveraman. Unaqa narsasi yo'q aka. Yo'q, xudo xohlasa sog'lom, ishonchli. 1 hafta 10 kun kafolatini Ha. berasiz. Jonidan boshqasi 1 hafta 10 kun sinab olishaveradi. Gap yo'q. Joniga bir minutga ham yo'q, o'zimizga ham. To'ppa to'g'ri aka, ana shunday. Mashalloh. Hammaga olganga nasib qilsin, barakasini bersin. Bo'lmasam akalar ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Ikkinchi to'ylari. Bu ham o'ta sifatli ekan. Jonivorlar. Haqiqiy. Qayerdan topdingiz bunaqa qo'zilarni? Bular o'ta noyob bo'lyapti, bo'lib Yigitjon. Gap Juda yo'q. qiyin bo'lyapti. Barakasini bersin olgan odamga ham akalar, qo'ylar zo'r. Necha oylik mana shular? Bular 2,5, 3 oy atrofida. 2,5-3 oy. Bemalol yem xashak yeyaveradi. Hali bu narsani yo'radi. Quloqlari qarang. Gap yo'q akalar. Maqsadlari. Qillab qo'yilgan bular. Haqiqiy zo'rlariga. Keyin bular 50-50. Uchta qo'chqor, uchta sog'liq. Ha, uchta qo'chqor, uchta sog'liq. Ana aka. 50-50. Shoshiling mana. Narxlari ham yo'lida bo'ladi, a? Xudo xohlasa narxi aytdimu, 2,5 millionni pastda qo'yib beraman, Yigitjon. Nechi puldan? 2,5dan pastda bo'lsa keng mana. Ko'p cho'zmaylik, o'zi 6 ekan. Ayting, bo'ladigan qilib. 2 million 400dan mana. 100 mingdan xolosmi? Boshqatdan ya. 50 ming beraman demadimi? Lav 2 million 300dan bir joyga. Yo'q. Ketdimi? Bo'pti, sizni kanalingizda Arzonchi. ko'p tortishmaylik. Bo'ldi, 2 million 350ta. 50 mingga nima bor Yo'q. aka? Oltitasi 300 ming men qo'shib O'sha beraman. qoladigani o'sha bo'ldi. Menga qara, Baraka. men 300 ming qo'shib beraman, barakani. 2 million 350 ming so'mdan uchta qo'chqor bor. Yo'q, Saidmi? 2 million 300dan bir joyga ketdi bular. Obdang, keng. Ben sizni obunachilaringiz. Aziz to'rt Mana emasmi? aka, 2 million 300 mingdan a? 2 million 300 ming so'mdan ketdi. Gap yo'q. Mana aka. Tortishadigan joyga tortishib ko'ndirib qo'yaveramiz. Qo'ylar zo'r. 2 million 300 mingdan hech qayerda bunaqa yaxshi sifatligini bermaydi. Donalab olishsachi, mana shuni olsa nechi pulga berasiz aka? Buni donalab olishsa, to'g'risi donalab qimmatlab ketadi. Оптом keyin оптом olish o'zi uncha Bo'ldi. o'zi ortiqcha ko'p ham emasda, keyin puli qimmat ham emas. Buni 3 milliondan berib, 28 dan bering emas. Yengil 2 million 300 ming so'mdan bir joyga. Gap yo'q. Qo'ylar zo'r. Ona bolani ham juda ham bir noyobidan kelgan bitta sog'liqni ham ko'rdim akalar. Videoni o'tkazmay ko'rasizlar. Oxirigacha qo'ylar zo'r. Hammasi bir-biridan go'zal. Puliga ham yarasha, zotiga ham yarasha, O'zini o'ziga qarang. ham yarasha bo'lyapti aka. Buni qo'zini o'ta noyobidan menimcha. Voy jonim. Holi bor ekan. Ha, holi bor. Bitta dahsha. Diyo. Haqiqat. Haqiqiy zo'r narsa. Maza qilib boqinglar. Duo qilib, xudo xohlasa. Hali yosh. Ko'pchilik akalarimiz so'ragandi, masalan, qo'zilaridan bormi puli yengilidan mujdan degan akalarimizga. Mana olinglar akalar. Boqinglar, xudo xohlasa bular katta bo'lganda 6-7 milliondan hech qayerda bermaydi bu qo'zilar. Mana, shoshilinglar. Mana bu qo'yga laykni bosib, xudo xohlasa zo'r odam olib boqsa, maza qilib baraka topasizlar. Sababi mana bu qo'zini qaranglar akalar. Mashalloh, onasi ham zo'r. Onasi necha yashar Zafar aka? Rasuljon birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Quloqni qaranglar, yerga Real bo'lsin, tishini ham ko'rsatib qo'yaymi? Mashalloh. Bolasini boshqacha qo'y bo'ladi. Real bo'lsin. Ikki tish. Gap yo'q. Zo'r qo'yagan lekin. Bolaga haqiqiy zo'r ekan. Akalar, yaxshi qo'chqorlaring bo'lsa, bolasini olinglar, qo'y mana o'zini berganini qaranglar. O'ta yaxshi. Mashalloh, juda ham go'zal. Gap yo'q. Bunisi tug'magan a? Yo'q, bunisi tug'magan, hali qo'zi. Qo'zimi bu? Ha. Gap yo'q. Zo'rida olib kelsa, Yo'q, ha, xudo xohlasa obunachilaringizni istayapsizlar o'sha mana. Qo'zi tish. Qo'zi Mashalloh, haqiqiy. go'zal, zo'r. Qo'zi. Gap yo'q. Haqiqiy zo'r qo'ylar olib kelibsiz aka, молодец. Разрез ni qaranglar. Oyoqlari keng, hamma joyi kelishgan. Bolaga zo'r ekan. Haqiqiy ishqiboz bo'ldi. Xo'p, aka, bular narxini nechi pulga beramiz? Bulardan. Yaqin qilaylik. Hop, bunisini 5,5 million beraman o'zini. 5 million 500 ga. Доставка si qayergacha bo'ladi? Доставка si Toshkentgacha, undan u yog'i kelishilgan holda. Gap yo'q. Ona bolachi. Buni endi 8 millionga beraman, Umidjon. 8 million. Kanalimizda Ana, 10 million beraman, 9 million beraman, befoyda. Gap yo'q. Kanalimizda obunachilar tushunadi o'zi qo'ylarni. Ha, akalar, shoshilinglar. Olib boqinglar, zo'r baraka topasizlar, xudo xohlasa. 8 millionu 5 million 500 ming. 13,5 millionga ikkalasini bir joyga olishsa, 13 millionga доставка qilib berasiz Toshkentgacha bo'lsa ham. Ketdi. Vojib Yo, endi unday qilib siz kanalimiz bo'lishini aytyapman bularni. Umidjon, to'g'risi ortsa 13,5 ga aka Samarqandga доставка qilib berasiz. Ketdimi? Mayli, bo'pti, Umidjon. Barobar aka. Shoshilinglar, akalar. Yaxshilab ko'rsating mana, Mana Umidjon. gapi yo'q. Bitta Qo'ylar zo'r. dahshat mana. Talashadigan qo'ymas, chunki tushlarni qaranglar. Mana bundan baraka topasizlar, xudo xohlasa. Haqiqiy tavsiya qilaman. Shoshilinglar, Dumba ham olinglar, oson maza deydi. qilib. Dumbalari ham chiqqan, разрез. Mana. Qo'chqor bo'lsa zo'ri. Shunga qo'shinglar, xudo xohlasa. Zo'r bolalarni beraveradi. Gap yo'q. Zo'r qo'yadi. Haqiqiy. Tekkisi ham zo'r, qo'yni o'zi ham Bir xil. Bunaqa bola bersa, gap yo'q. Ancha-muncha yerda bunaqa qo'zilar, juda qimmat. Gap yo'q. Oxirgisiga qanaqalari bor aka? Ikkita ko'ki bor. Ko'kidan. Ha. Ko'k ishqibozlari. Ha, ko'k ishqibozlari. Bitta qo'chqor, bitta so'liq. O'tin. Zo'r dollar rangida. Yengil qilib. Akalar, o'sha ko'klarni ko'ramiz endi oxirgisiga. Qo'ylar go'zal. Laykni bosinglar, ikkita ikkitadan bosib tashlanglar, akalar. Oxirgi partiyamizga ko'kni o'tayam bir chiroyli noyobidan. Bir jup ekan, akalar, buni qaranglar. Egazak emasmi, Zafar aka, bular? Yo'q, egazak emas bular, Umidjon. Boshqa boshqa. Ha, bunisi qo'chqor, краска qo'ygan belgi mana. Bunisi qo'chqor aka. Bunisi qo'chqor, bunisi so'liq. Qo'zilar lekin zo'r ekan, akalar. Jichcha boqib turib, junini taglab oldirib, maza qilib boqasiz. Junni oldirsalar, akalar, yomon chiroyli bo'lib ketadi. Haqiqiy bugungi partiyada qo'ylar zo'r aka. Mana shunaqasini olib keling, chiqaramiz, xudo xohlasa. Alloh xohlasa, siz obunachilarni qidirib izlayapsizda, jo'ra. Gap yo'q. Zo'r qo'ylar aka. O'zim ham ko'rib, akalar, maza qildim. Chunki puliga arziydi. Baraka topasizlar. Shunday olib foyda qiladigan narsa, o'zgaradigan. U hashaki bir простой qo'y bo'lsa ekan, akalar, uni chiqarmaymiz. Yaxshi narsalar. Bu narsalar har yil ham chiqolmaydi, Umidjon. Gap yo'q, aka. Молодец. Assortiment katta ekan, a? Qo'z desa qo'zi, ona bola, yakka. Hammasidan bor. Gap yo'q. Hamma sharoit har Kel, xil. oxirida bitta aytaylik. Bo'ladigan qilib Toshkentga, Samarqandga, bu Toshkentga ortmaydiyu, telefon qilishadi, доставка qilib berasiz. Ayting. 6,5 ga qilib beraman, Umidjon, bularni. Jupini. Oxirgi taqalganimiz o'tadigan joyi bor. O'tib beraman, Umidjon. Ayting, shunday telefon qilib jo'natib yubor deyishadi, bo'ldi. 100 mingni o'tib beraman. 50 ming emas, 100 ming siz obunachilarimizga. 6 million 300 6 mingga million 300 ming. Доставка si. Ha, доставка si ichida qilib beraman. Bo'ldi. Barakasi ichida. Доставка si ichida. Barakasini bersin, akalar. Qo'ylar haqiqatdan zo'r. Ko'rganda ko'z quvonadigan darajada sifati yetarli. Shoshilinglar, mana shunaqasidan boqishlik siz o'zingizga hammaga nasib qilsin. Xabar xonadonida mana shunaqa bundan ham zo'r ko'p qo'ylar bo'lsin, akalar. Keyingi videolarda Hammani ko'p ko'p qo'ylar bo'lsin. Ko'k. Ko'p ko'p. Ko'k ko'pmi? Ha. Shoshilinglar, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, zo'r bo'ladi. Chiroyli narxlarda qilib beradi. Aytgan narx emas. Telefon qilasizlar, Telefon qiladigan ishi bitadi, ishi Umidjon. bitadi, ha. Ha, Olinglar, maza qilib boqasizlar. Gap yo'q. Aka, bozoringiz bersin, qo'ylar ham zo'r ekan. O'zingiz ham yaxshi bo'lasizda. Gap yo'q. Shoshilinglar, akalar.